Inspeksiya rahbariyati tomonidan bu yil eng faol inspektor nominatsiyasida men g'olib deb topildim. Bu bilan juda xursandman. Albatta bu yutuq Xorazm viloyati hududiy nazorat qilish inspeksiyasi bilan berilgan baho deb bilaman. Bizlarga qaratilgan e'tibor, bu sohaga qaratilgan e'tibor bizani kelgusi ishlarimizda mas'uliyatimizni yanada oshiradi. O'zim mustaqillik yillarida tug'ilib o'sganman. 91-yilda tug'ilgan bo'lsam, mustaqillik tengdoshi sifatida men ko'p narsaga erishishim kerak deb bilaman. Qurilish sohasi bu qiziqarli soha, bu yaratuvchanlik sohasi desak ham bo'ladi. Bu yangiliklarni ko'rish uchun mutaxassis sifatida emas, oddiy fuqaro sifatida qaragandim. Ko'p oxirgi yillarda amalga oshirilayotgan mana ko'p yangiliklar, yangi qurilayotgan ishlar bo'yicha baho berish mumkin. Mustaqillik farzandi sifatida aytaman, hozirgi kunda men ota-bobolarimiz orzu qilgan jamiyatda shu imkoniyatlardan foydalanib kelayotgan yosh kadrlardan ekanligimdan faxrlanaman.